assalomu alaykum gipкiй kamen ishqibozlari ish, hamda qurilish ixlosmandlari do'stlar fasadiga qanday narsa qildirsam ekan gибкий ki kamen qildirsam narxlari qanday ekan qimmatmi arzonmi deb o'ylab yurganlar uchun katta xushxabarni e'lon qilamiz to'lqin akamiz tomonidan oktyabr oyigacha yigirma foizli chegirmali aksiyalarimiz boshlandi gipkiy kamen qildirmoqchi bo'lganlar shoshilamiz do'stlar telefon raqamlar pastda chiqib turibdi qirq besh ming so'mdan oktyabr oyigacha aksiyalarimiz davom etyapti bugundan boshlandi shu bugun videoni ko'rayotgan bo'lsangiz bugun yigirma birinchi sentyabr telefonni bosasiz oktyabr oyigacha o'n kunlik aksiya boshlandi o'n ming so'm arzonlashdi ya'ni yigirma foiz срочно telefon qilasiz oktyabr oyigacha zakazni berib olsangiz bo'ldi u noyabr oyiga qildirsangiz ham oktyabr oyiga zaloglarni berib qo'ysangiz o'n foizli e, yigirma foizli aksiyaga tushasiz shoshilasizlar гибкий каменni -gi juda ko'plab turlari mavjud kataloglardan telegramingiz orqali taylab olishingiz mumkin hamda e, surxondaryoda гибкий камен -gi deb yozsangiz telegram gruppalari kanallari bor undan tashqari youtubed o'zlarini maxsus kanallari bor o'tib bemalol tomosha qilsangiz bo'ladi qilinayotgan ishlarni surxondaryo viloyati bo'yicha xizmatlar mavjud agarda ustalaringiz bo'lmasa ustalarni ham topib berishadi ustalarni narxlari kelishtirilgan holda pastdagi mana shu telefon raqamlariga aloqa chiqsangiz umid rashidov obunachilarga chiroyli fasadlar hamda chiroyli dizaynlarni sizlarga taklif qilishadi mana hozirda surxondaryo bo'yicha juda ko'plab uylarda mana shu gipki kamenlar qilib kelishyapti ularni o'zlarini kanallari orqali bemalol ko'rishingiz mumkin bu yerda hozir qilinayotgan ishlarni ish jarayonidan sizlarga bitta video qilib ko'rsatyapmiz bu sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yangiliklarimiz shundan iborat edi yigirma foizli aksiyada uylaringizni fasadini chiroyli qilib gipки -gip kamen qildirib olishingiz mumkin do'stlar shoshilamiz chegirmalar cheklangan chegirmali narxlarda albatta foydalanib qoling hammaga rahmat sog' bo'lasizlar